Hi, my name Shelby. Salam, mening otim Shelby. Yoshim 11-da. Men duduqman. Bolaligidanoq Shelbining nutqida muammo bo'lgan. Boshida maktabda qiyin bo'ldi. Biroq keyinroq sinfdoshlarim mening duduqlanishimga ko'nikdilar, deydi u. Tez gapira olmaganim uchun ba'zan odamlar gapimni ko'p bo'lishadi. Nutqimdagi muammo borligini bilishmagani uchun oxirigacha gapimni tugatishga qo'ymaydilar. Bu men 25 yoshdaman. Otimni aytishga harakat qilayotgan paytim. Men ismimni taniganimdan buyon duduqlanaman. Duduqlikni yo'qotishga umrim bo'yi harakat qilaman. Oradan 10 yil o'tib, BBC'da ishlardim. Lekin hamkasblarimdan birortasi ham nutqimda muammo borligini sezishmagan. Duduqligimni men ham hech kimga aytmaganman. Yillar davomida duduqlikni yengib o'tish yo'llarini qidirib topdim. Biroq haligacha telefonda so'zlashishni, ko'pgina so'zlarni talaffuz qilishni yoqtirmayman. Sobiq Britaniya hukumat vaziri Ed Bol ham duduqlikni yengib, omma qarshisidagi siyosatchiga aylangan. Maktablar uchun mas'ul vazir etib tayinlanganimda duduqligim fosh bo'ldi. Menga yozib berishgan nutqdagi so'zlar talaffuziga qiynalardim. Orqamda kimdir ma'orif vaziri-yu o'qishni bilmaydi dedi. Menga omma oldiga chiqishing kerak deyishganida men chiqmayman derdim. Qusurimni bilishlarini xohlamasdim. Ammo men hukumat vaziri bo'lganim uchun bu gapni mendan kutishmas edi. Bundan men ko'p xavotirlanganman. Chunki bu zaiflik, ojizlik alomati bo'lib ko'rinadi. Jo Bayden Amerika Qo'shma Shtatlarining duduqlanishi bor birinchi prezidenti bo'ladi. Vice President Biden, your response please. Our response is look. This isn't about there's a reason why he's bringing up all this malarkey. Hozir duduq ekani deyarli sezilmaydi. U o'z nutqini nazorat qilishni o'rganishga butun umrini sarflagan. From having to deal with stuttering. It gave me insight into other people's pain. Men duduqlikni nazorat qilishdan ko'p narsa o'rgandim. O'zganing og'rig'i, azobini tushunishni o'rgandim. Nimanidir yengib o'tmoqchi, nimanidir yashirmoqchi bo'lgan inson ahvolini yaxshi anglaydigan bo'ldim. Shelbidik bolalarni Baydenning bu gapi ruhlantiradi. Bu nogironligi mendan ham og'ir bo'lgan odamlarni rag'batlantiradi. Shu holida ham ular ko'p narsaga erishishning uddasidan chiqishyapti. Felicity Baker, BBC News.